Boshladik a, xudo xohlasa, qani. Xurshidni natijasini bir ko'raylik. Bu qancha vaqtga natijang, Xurshid? Kecha soat 5da keldim. Kechga tomon. 4:30 5larda keldim. Aha. Обед dan keyin. O'shandan keyin mana bu birinchi садок imiz. Sen qo'rqitmay mani birinchi садок da ey. Серьезно, mana bu birinchi садок imiz. Sen mani qo'rqityapsan ey, yoz man sahrim oshib ketadi ey, baraka topgur ey, qo'rqitma mani. O, unisini ham qani. Mana bu ikkinchi садок imiz. Mana bu ikkinchi садок. Oho. Tartibdan qarang. Matishni ham ushlab olibsan-ku. Ha. Ha. Shu urug' qo'yishga ulgurgan bo'lgan bo'lsin-da, ish qilib. Yo'q, qo'ygan. Qo'yganmi? Ondan tutang to'kiladi. Yes.